10 ming so'm bilan fokus ko'ramiz pul. va shu fokusni o'rganamiz qarang meni qo'limda o'n ming so'mlik pul pulni buklayman pulni mana bu qismini ozgina yirtaman ko'rishingiz mumkin va mana shu yirtilgan qismini uzib olaman bir harakat bilan pulimiz butun qanday qilib bu fokusni siz ham bajara olasiz fokusur qanday fokus sirini aytaman diqqat bilan tomosha qiling agar sizga shunaqa fokuslar yoqsa o'rganmoqchi bo'lsangiz sahifamga albatta qo'shiling fokus siri quyidagicha yaroqsiz puldan foydalanishingizni maslahat beraman men fokusni ko'rsatishdan oldin pulni mana bu qismini kesib olganman pulni tarang tutganingizda pul butunday ko'rinadi tezkorligi bilan buklab xuddi pulni yirtib olgandek qilib ko'rsatyapman va a, mana bu barmoqlarim bilan pulni to'sib bu qismini buklab xuddi uzib olgandek qilib ko'rsatyapman va mana shu qismini og'zimga solyapman go'yoki shunday tuyuladi va pulni mana bu qismidan ikkala qismidan ushlab tarang tortganimda pulni yirtiq joyi uncha sezilmaydi siz ham bu fokusni sinab ko'ring albatta fokus sizga o'xshaydi <məl>